Mahalla infratuzilmasini rivojlantirish maqsadida joylarda turli qurilish va ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Bu borada birinchi manzilimiz To'raqo'rg'on tumanining Shovon mahalla fuqarolari yig'ini bo'ldi. Mazkur hududda bugungi kunda piyodalar yo'laklari yangidan qurilib, hudud obodonlashtirilmoqda. Aholi uchun qulay va xavfsiz sharoit yaratish maqsadida olib borilayotgan ishlar izchillik bilan davom etmoqda. 5000 dan oshiq aholi yashaydi. Mahallamiz ziraviri chorvachilikka ixtisoslashgan. Mahallamizda infratuzilmasi juda yaxshi hozirgi kunda olib borilmoqda. Prezidentimizning qarorlari bilan kambag'allikdan farovonlik sari dasturi bo'yicha 25-yillar ancha ishlar olib borildi. Xususan homiylik asosida mahallamizda 8 kilometrdan ortiqroq joylarimizni asfalt qoplamalarni yotqizildi. Hozirgi kunda mana 700 metrga mahalliy dastur bo'yicha 24 yo'nalish bo'yicha mana shu ushbu ko'rib turgan ko'chalaringni obodonlashtiryapti. Nogironlar yo'lagi hamda piyodalar yo'lagi qilinyapti hozirgi kunda. Bu Shovon mahallasi shunday mahalla bo'ldiki, hozir tan beradigan. Hayotda gap bor. Birlashgan o'zar, birlashmagan to'zar. Bu mahallamiz shunaqa birlashdiki, shu birlashishning nimasida 8 kilometr yerda o'z sarmoyamizdan asfaltlarni bostirib yubordik. Mana obod mahalla bo'lyapti, ko'kalamzorlik bor. Hamma narsa yetarli. Mana yo'lchilarimiz kelib, yo'llar kengayapti. Mana bu trotuarlarni ko'ring. Bolalarda oyoqlari lo'y bo'lardi ilgari. Hozir anaqa lo'y degan narsa yo'q. Mana chiroyli bo'lib, oyoqlar maktabga ham chiroyli borishyapti. Yoshlarimizga ham gap yo'q. Yoshlarimiz ham hammasi bir-biridan yaxshi. Kimdir medik, kimdir o'qituvchi, kimdir texnolog, kimdir injener shunaqa sohalarda egallayapti. Keyingi manzilimiz Namangan shahrining Chaman mahalla fuqarolari yig'ini bo'ldi. Mazkur hududda tashabbusli byudjet loyihasi doirasida ichki yo'llarga asfalt yotqizilmoqda. Mahalla ahlining birdamligi tufayli asfalt yotqizish ishlari deyarli yakuniga yetkazilgan. Bu yerda ham mahalla raisi va mahalla faxriylari bilan suhbatlashdik. Ofin byudjetdan biz mahallamiz fidokorlar mehnatlari bilan hammamiz yutib oldik. 5 ta mahalla ko'chalarimizdan hozir 3,5 kilometr asfalt bo'lyapti. Nihoyasiga yetmoqda o'zi. Juda sifatli Ravston qurilish servis mas'uliyati cheklangan jamiyatga minnatdorchilik bildiramiz. Bizga imkoniyat bergan prezidentimizga, viloyat, shahar hokimlariga tashakkurnomamizni aytib, xalq shunaqangi minnatdorki, endi cheksiz minnatdorda, endi so'z bilan ifodalab bo'lmaydi. Keyingi manzilimiz Uch tumanining Axsi mahalla fuqarolari yig'ini bo'ldi. Mazkur hududda ham tashabbusli byudjet loyihasi doirasida yo'llarga asfalt yotqizish ishlari olib borilmoqda. Aholining aytishicha, ilgari yomg'irli kunlarda yo'llarda yurish qiyin bo'lgan bo'lsa, endilikda bu muammo bartaraf etilmoqda. Open byudjetda yutib olingan birinchi loyihasini bugun asfaltda ishlashni mana boshlab yubordik. Xudo xolasa, bundan xalqimiz juda minnatdor. Qishlog'imizda mana Axsi qishlog'ida salkam 12 kilometrdan ortiq yo'l bo'ladigan bo'lsa, yo'l ko'chalari. Ichki ko'chalar bo'lsa, shu 12 kilometr ichki ko'chalardan biror metr joy asfalt bo'lmagan joy xudo xolasa qolmaydi. Sababi buni hamma sababi xalqning birligi, davlat rahbarlarimizga, prezidentimizga ishonchi borligi tufayli hamma birlashdi, ishondi. Mana xudo xolasa shu bugun asfalt bo'lib turibdi, hamma o'zi xursand. Mahallamiz obod bo'ladi, ko'chalarimiz tekis bo'ladi, ravon bo'ladi. Mana shu yerdan maktabga boradigan yo'limiz, xudosi shu maktabga qatnaydigan o'quvchilarimiz tekis ravon yo'llardan yurib borishadi. Shuningdek, hududlarda amalga oshirilayotgan yo'l ta'mirlash ishlari doirasida To'raqo'rg'on va Namangan tumanlarini bog'lovchi Toshbuloq Shahan Gulqishloq avtomobil yo'lining 14-20 kilometr qismida ham joriy ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Mazkur loyiha buyurtmachisi Namangan mintaqaviy yo'llarga buyurtmachi xizmati davlat muassasasi bo'lib, pudratchi tashkilot tomonidan belgilangan tartibda ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu yo'l ikki hududni bog'lovchi muhim transport yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Men shu Rohatgon Superji Invest tashkilot yo'l qurilish tashkilotining ishchisiman. Bizning loyihamiz doirasida Toshbuloq Shahan Gulqishloq yo'nalishi bo'yicha 1 kilometr uzunlikda yo'l qurilish ishlari tashkillashtirilgan. Bizning loyihamiz doirasida bu yerda qilinadigan ishlar piyodalar yurish joyi, asfalt qoplash, yangitdan temir beton to'siqlar o'rnatish bizning loyihamizda. Hozirda shu ishlarni bajaryapmiz. Hozirgi kungacha ish faoliyatini 70-80% yakunlab bo'ldik. Qurilishni yanvar oyini boshlarida boshlaganmiz. Xudo xolasa aprelni 15lariga yakunlash rejalashtirib turibmiz. Farruh Barotov, Iroda Saydullayevna Namangan haqiqati uchun maxsus tayyorlandi.